Chiqishimizda tashqari ko'rinishi, ijaraga 1000 kvadratli joy topib qo'yganman. Bu tomondan ham mashina kirsa bo'ladi и narigi tomondan ham mashina kirsa bo'ladi. Joyimiz сквозной da, общий 1000 kvadratli, eshik romlari hamma yoq tayyor, uzoq muddatga ijaraga beramiz. Ichi angar. Xo'p, angarimizni общий bitta odam xohlasa bitta odam olsin, xohlasa ikki kishi, uch kishi bo'lib olsin. U o'zini muammosi, kattaligini ko'ryapsizlar, tepalar gipsokarton, eshik hamma yoq bu tomon, xudo xohlasa, hisobda romlar qo'yib yuborilgan. Свет i, suvi bor ekan, самый главный 911 damiz. Marg'ilonda 911 bor. 911 da kottejlar bor. Kottejlarni oldidan mana shunaqa uzoqroq muddatga ijaraga joy so'rab yurganlar yoki склад yoki ishlab chiqarish xohlagan biznesingizni qilsangiz bo'ladi. Qizig'i yo'q egalariga. Telefon qilasiz, uzoqroq muddatga договор qilib, mana shu yerdan foydalansangiz bo'ladi. Bu oldimiz kosibxona ekan. Siz ham kosibxona qilsangiz bo'ladi. Yarmini xohlasangiz, yarmini oling. Xohlasangiz, общий oling, xohlasangiz, ikkiga bo'lib oling. Buni endi kelishib olasizlar. Pulga, sharoitga qarab gaplashaverasizlar. Pastga raqam qoldirib qo'yapmiz. Ijara so'ragan o'rtog'ingiz bo'lsa, jo'natib yuborasiz.